Assalomu alaykum aziz dostlar, barchangizga kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun video davomida 27-chi o'yinimiz prizlar ro'yxati bilan tanishib o'tasiz. U videoni oxirigacha ko'rishingizni iltimos qilaman. Shuningdek 28-chi o'yinga start beramiz. Hammatona burt boring xo'm, dar davom video ro'yxati g'olibi bo'lsa 27 qatti shinos meshin. Bad 28-tin bo'lsa sardodam o'yinimiz, ya'ni 28-chi o'yinimizga start berdik. Bemalol bilet olishingiz mumkin. Kim pul yutgan bo'lsa ham bilet olsa bo'ladi. O'yinimizda opchi bilet soni 600 ta bo'lmaydi, 499 ta g'ana bo'ladi. Priz soni 62 ta. Glavn priz bir dona 100 ming rubl, bir dona 20 ming rubl. Qolgani 7 mingdan, 8 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan pul konvertlari bo'ladi. Pro hammasi sizlar uchun. Faqat o'z omadingizni sinab ko'ringizlar. U qayta bo'lsa, bu qayta chiqib qolsin degan umiddamiz. Albatta, kim pul yutgan bo'lsa, xolisa shunga shu raqamga shuncha chiqibdi, menga keyingi o'yinga bilet ber desangiz bilet beramiz, xolasangiz pulni albatta WhatsAppga chek nima deydi, talasangizlar ismingiz, telefon raqam yozing, chekni jo'nating, tamom biletingiz boradi. Ham ota-ona burt boring, bo'zi biz hashba op shu biletas, ya'ni 490.10 bo'lsa, 490.10 priza 62 dona, glavni priz 1 dona 100000, bilak dona 20000 rubl. Bu 7000, 8000, 6000, 3000, 2000 puli konvertdi. Hamin burtkardagi summa to'g'ati meshavat biletta bigiram bo'zi bash turib kuni. Mana men Sberbank WhatsApp narxi biletta 500 rubl. Hamma kasa like qo'ymaysizmi? Tojik uzbek laqay jigaro hamma saday yakun priz yovon brat Turkmaniston Tojik uzbek papesh moshin chavu katesh salon kolxoz obod salut Leninobod xatlon junam zuray jangi botu kuray samon korro botu kukara kukukuku Mercedes u Opel segere tu Optima VW Toyota